Assalomu alaykum, obunachilar. Yana navbatdagi заказ pritsepimiz tayyor bo'ldi. Bugungi sanaga esa 2025-yil 24-iyun kuni buni topshiryapmiz. Bu pritsep razmeriga keladigan bo'lsak, 1,5 ga 2,5, mol tashish uchun bo'ldi. Bortning balandligi 50 sm, высотка si 70 bo'ldi. Mol minadiganlar ham hammasi bor. Romlari to'rt tarafi ham швеллер bo'ldi. Bu o'zimiz Xorazm viloyati Hazorasp tumanidan berdik. Pritsep ma'qul bo'ldimi, брат? Ajoyib. Ha? Ajoyib. Ko'nglingizda kedim bo'ldimi? Esa tabriklayman. Keyin shamol bo'lsa, yaxshi kunlarni ishlatinglar. Necha so'm oldingiz? 10,5 million. 10 million 500 ming so'm olib berdik. Yana bir qator pritsep o'rgatib o'tamiz. Pollari ham qalin konteyner listdan bo'ldi. Ey. Romlari швеллер 76lik bir to'rvala. Yana uysollar juda ham baquvvat. 15liklar setti balonlar bilan metallika o'tdi bo'ldi. Tagini poli 3,5 santimetrlik qalin pol bo'ldi. Ha. Kimga shunday pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimiz qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda pritseplarimiz bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ekranda.